Assalamu alaikum, aziz blogger do'stim va do'konalar. Charchamayapsizmi? Hamma o'z tashvishi bilan avvora. Menga aka chortoqqa chiqib ketgan. Asu do'konam rolik chiqarmayapti. Global ham kamnamo. Xudoga shukr tilladada yana biz bilan. Ismoil do'stim efirlarda qo'shiq kuylamoqda. Jondar manitkaga ulantirish keldi. Toshkent City uzbida bo'lsa kerak. Rolik vabshi chiqarmayapti. Qadrdonlar, biz bir-birimizga o'rganib qolganmiz. Behruz ancha oldinlashib ketdi. Mashalloh jimgina rolik chiqaryapti. Sevgi qanasiz? Yuragi ham vabshi yo'q bo'lib ketdi. Dilovar bir ko'rinib, bir yo'q bo'lib ketadi. Dilopam doim shottalar. Rahmat Dilopamga. Isusopam ham aktiv juda. Tursunzoda do'stim ham bor bo'lsinlar. Alisher bobo ham malatchi. Ijod bilan mashg'ul. Zamirajon singlim ko'rinmay qoldi nimagadir. Alisher aka hammaga yuradi. U kishiga ham o'tib kanal rivoji uchun borib turamiz. Hammaga taalluqli bo'lgan. Nimay qoldiz. Dunyo opa, Shohista opa, doim hurmatdasizlar. Gulim opa meni uncha eslamaydi negadir. Men ham bormay qoldim. Kimdir esimdan chiqqan shekilli. YouTube'da yangilik. Farid bilan Gulim to'ylari 5 dekabrda bo'ladi. Hamma do'stlar nomidan 2 yoshga. 2 sevishganlarga baxt omad tilaymiz. Mehrli hayot tilab qolamiz. Baxtli bo'lsin. YouTube'dagi hamma do'stlar ularga havas keladi. Baxtli bo'linglar.